Ahmoq odam bilan do'st bo'lma. Ahmoqdan aloqangni uz. Ahmoq deb biza jinni bilan kelishtiramiz. Yo'q, u jinni, u jin, u boshqa u. Ajinachaldan boshqa. Ahmoq zo'r bo'ladi. Lekin ahmoqligi shu darajadaki, Allohning hukmini yerga qo'yib, shaytonning hukmini bajaradi. Zino qilma dedi Alloh, shayton yur dedi, shaytonnikini qiladi. Harom yema, ey bandam, bu botmaydi senga desa, shayton yeyaver, hech nima qilmaydi deydi, unikini qiladi. Ana ahmoq. Shu ahmoq hamma narsani o'zi biladi ahmoqlar. Ahmoq dodasiga ham nasihat qiladi. Hamma kasalga davo bor ekan.